kimyoviy muvozanat qirq sakkizinchi test ikki x moddasi y moddasini hosil qilish reaksiya tenglamasi bo'yicha to'g'ri reaksiya tezlik konstantasi k bir nol bir litr taqsim mol ko'paytirilgan sekund va teskari reaksiya tezlik konstantasi k ikki nol butun nol to'rt sekund minus bir muvozanat muvozanat holatdagi sistema nol bir mol y modda bo'lsa x moddaning dastlabki miqdorini molda aniqlay. Hajm 4 litr Xo'p. sistema muvozanat holati degani to'g'ri va teskari reaksiyani tezliklari tenglashgan degani x moddasi y moddasini hosil qilish reaksiya tenglamasi to'g'ri reaksiyani tezligi v to'g'ri reaksiya barobar k bir ko'paytirilgan X modda konsentratsiyasining kvadratiga teng teskari reaksiyani tezligi k 2 ko'paytirilgan Y modda konsentratsiyasi ko'paytmasiga teng endi sistema muvozanat holatga kelgan paytda ikkita tezliklar tenglashsa mana bu ikkala qiymat o'zaro teng bo'ladi k 1 ko'paytirilgan x moddani kvadrati barobar k2 ko'paytirilgan y moddani konsentratsiyasi endi bizga berilgan y moddani muvozanat holatdagi konsentratsiyasi 0.1 bir nol taqsim litr va k 2 bor 0.04 butun nol to'rt ko'paytirilgan nol teng x kvadrat bu berilmagan konsentratsiya noma'lum lekin qabr berilgan 0.1. 0.1 ni bu tomonga bo'lish qilib o'tkazadigan bo'lsak mana bu ikkita nol qisqaradi x kvadrat barobar nol qoladi x barobar nol kelib chiqadi demak x bu nima degani mana bu moddani muvozanatdagi konsentratsiyasi 0.2 bizga so'rayapti ning dastlabki miqdorini molda aniqlang deb ho'p endi y moddani konsentratsiyasi nolbir bo'ladigan bo'lsa ikki mol x dan hosil bo'ladi bir mol y modda nol bir mol y hosil bo'lgan demak 0,2 mol x moddadan hosil bo'lgan proporsiya qilib topamiz buni 2 mol x moddadan 1 mol y modda hosil bo'ladi 0,1 molidan 0,2 mol x reaksiyaga kirishgan bo'lishi kerak demak muvozanat holatdagi konsentratsiyasi 0,2 va reaksiyaga kirishgan konsentratsiyasi 0,2. muvozanat holatdagi konsentratsiya bu reaksiyaga kirishmasdan ortib qolgan konsentratsiya bo'ladi reaksiyaga kirishgan konsentratsiya va muvozanat konsentratsiyasini qo'shsam nol ikki nol ikki barobar nol to'rt bo'ldi nol to'rt bu, bu konsentratsiya ya'ni mol taqsim litr ko'paytirsam buni to'rt litrga bir butun olti mol chiqadi demak x moddaning dastlabki miqdori bir butun olti mol s variant